e'tibor berish kerakki, asosan bu fuqarolar o'zlarini xohish bilan borgan u yerga, O'zbekiston fuqarolari. O'zbekistonda bunaqangi ishlar bilan shug'ullanadigan xususiy agentliklar tashkil qilingan va hamma o'zini ixtiyori bilan bormoqda. Ko'proq o'sha boradigan davlatni o'zi bilan bog'liq xos xususiyat bo'lishi mumkin. Sababiki jahon matbuotida ham, ya'ni kim Xitoydagi shunaqangi holat haqida bir qancha maqolalar chop qilingan, biz ularni o'qiganmiz. Ya'ni kim masalan Xitoyni o'zida turmush qurish murakkab, qimmat bo'lganligi sababli Xitoy fuqarolari, masalan misol uchun Vietnamdagi chekka qishloqlarda kambag'al oilalarni qizlarini nikohga olib, ya'ni sotib olishlari, shu ya'ni zamonaviy qullikning yangi bir ko'rinish sifatida tasvirlangan shunaqangi maqolalar o'qiganmiz. Bunga bu umuman o'sha inson huquqlari bilan, inson huquqlarining himoyasi bilan bog'liq muammo bo'lgan davlatlarda bunaqangi holatlar bo'lib turadi. Rossiyani olish mumkin, Xitoyni olish mumkin misol uchun. Shu yerda o'zidan aytish mumkinki, Janubiy Koreyaga ham shunaqangi turmush chiqqan yoki Turkiyaga turmush chiqqan fuqarolarimiz ko'rganmiz. Lekin ular tomonidan bunaqangi muammolar haqida hali eshitmadik, uchratmadik. Ya'ni o'sha davlatni o'zi bilan bog'liq muammo bo'lishi mumkin. Bu yerda bir narsa qilish mumkinki, ya'ni O'zbekiston mana Tashqi ishlar vazirligi tomonidan munosib munosabat bildirib, qo'ldan kelgancha shu yordam berish harakat qilinyapti. Yana bir narsani iltimos qilardiki, Tashqi ishlar vazirligi o'zini saytida va ommaviy axborot vositalari orqali O'zbekiston fuqarolariga shunaqangi xorijga turmushga chiqmoqchi bo'lgan O'zbekiston fuqarolariga shu xorijda, misol uchun Xitoyda yoki boshqa davlatlarda shunaqangi noxush holatlar bo'lganligi va bular bu shunaqangi holatlarda nima qilishlar mumkinligi haqida tavsiyalar berilsa yoki shunaqangi narsalarni oldini olish uchun ogohlantirish berilsa foydali bo'lardi. O'sha borayotgan davlatning tilini yaxshilab o'rganish kerak. Sababiki men ishonchim komilki, o'sha Xitoy Xalq Respublikasini oladigan bo'lsak, agar Xitoy tilini yaxshi biladigan, o'zini fikrini bildiradigan fuqaro bo'lsa, shunaqangi holatda Xitoy politsiyasiga yoki huquqni muhofaza qilish organlariga murojaat qilsa, hech qachon natijasiz, munosabatsiz qolmaydi. Bu narsa tekshiriladi, yaxshilab va o'z yechimini topadi. Undan tashqari O'zbekiston elchixonasini o'sha tegishli davlatdagi vakolatxonalarga murojaat qilish kerak. Ular ham yordam berishga harakat qilishadi. Keyin yana bir narsa, yana bir Tashqi ishlar vazirligi iltimos qilardiki, shu paytgacha Tashqi ishlar vazirligini konsullik bo'limlarida, elchixonalarida ko'proq hujjatlarni rasmiylashtirishga e'tibor qaratilgan, ya'ni pasport, viza bilan bog'liq hujjatlarni rasmiylashtirish bilan, ya'ni inson huquqlarini himoya qilish, chetda yurgan fuqarolarimiz huquqlarini himoya qilish yo'nalishi yaxshi rivojlanmagan. Mana biz Rossiyada yurib, Rossiyadagi o'sha inson huquqlari bilan bog'liq muhojirlar, mehnat muhojirlarining huquqlari bilan bog'liq muammolarni ko'p ko'ramiz va bu yerda shu tashqi ishlar elchixonasi yuristlarini, huquqshunoslarning yordami albatta kerak bo'lardi va shu yo'nalishni ko'proq rivojlantirib, yuristlar sonini ko'paytirib, shunaqangi muammo, inson huquqlari bilan bog'liq muammolar bor davlatlarda shu yo'nalishga ko'proq e'tibor berishlarini so'rab qolgan bo'lardi.